Assalomu alaykum. Uzoq yaqindan bizani kuzatib borayotgan shaxsan O'zbekiston, Rossiya, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, dunyoni turli-turli burchaklaridan kuzatib borayotgan yaqin jigarlar, qarindoshlar, assalomu alaykum. Tuzukmisizlar? Xonadonlar obodmi? Charchamay yaxshi yuribsizlarmi? Suvlarda. Bugungi video обзор imizni Qora Qamich, ya'ni Kanareyka bozoridan boshlayman, yaqin jigarlar. Qo'ldan kelgancha qo'llab-quvvatlab, поддержка da bo'lamiz. Joninglar sog'mi, o'zinglarni ehtiyot qilyapsizlarmi? Suvlarda charchamay. Kuninglar xayrli o'tyaptimi? Поддержка da bo'lamiz, yaqin jigarlar. Bugungi video обзор imizni boshladik. Yaqinlar kirib kelyapman, Xudo xolisi. Qora Qamich bozoriga. Yana reykali. Bunisi bor. Sarig'i bor. Nechi puldan ekan aka bu? Молодой mi hammasi? Молодой lar mana 150 ming so'mdan. Mana bunisini ham ko'ringlar mana. Молодой lar mana. 3 oylik молодой lar. Nechi puldan deysizmi? 130 ming so'mdan tanlab olish kerak. Mana bitta ham bor mana kanareykalar. Bilmayman, lekin telefonlashmadim. Qobilligani ko'rib turasiz-ku. Qanaqadir bo'lsin, yaqinroq bo'lsin, chiqib Ko'rib turasiz-ku. Yo'q. Bundan tashqari общий Hozir aytib jigarli bilan narxlarini. Mana mami jigarli mana. Bu mami 500 ming so'm ekan mana shu ikkalasi 500 ming. Qolgani 400 mingdan deysizmi? 450 dan mana mamalar, mana hammasi hozir ko'rganinglar 450 dan mana. No, mana. 450, mana ikkita 500 ekan mana. Ikkita 500 ming. O'zimnikini anaqa qilganman. Mana 500 ni ko'rib qo'yinglar mana. O'sha to'xtatganman o'chirishda. Bu 500, mana mama ham 500. Akamlaringiz bor, Mana yaqinlar kanareykalar boshlandi mana yana. Hozir buni ko'rsanglar, men sizlarga narxini aytib o'tib ketaman. Juda yovvoyi ham bor ekan ichida. Kanareyka mana yovvoyi. Mana bunaqa duxchubiylar chiqqan mana. Ko'rsanglar bo'ladi mana. Qo'zan jonivor betilib ketgan ekan. Bunisi bor. Mana bunaqasi bor mana xohlasanglar. Mana bundan bor mana. Yo'qda mana. Buni ham ko'ringlar mana, o'ziga yarasha chiroyli bular ham. Mana buni ko'ringlar. Ajoyib ekan rangi ham. Lekin свежак mana ko'ryapsizlar, qichinib pichinib yo'q bu yoq qilib turibdi mana. Свежак. Kanareyka. Mana ham o'ziga yarasha chiroyi bor-da. Nima deysizlar sizlar? Yoqqan bo'lsa komment yozib yuborasizlar yaqinlar. Ko'ryapsizlar mana bu ham boshqacha, buni ham boshqacha. Qaysi birini olgan bo'lardinglar sizlar? Mana bunisi ham bor mana. Bu bor mana. Bu bor mana. Sayrashini ko'ringlar. Sayrayapti mana. Sayrayapti. Ha, sarig'i bor mana. Bunaqasi bor mana. Mana bor. Jigarlar, mana mana shu ko'rgan hammasi 500 mingdan 1 milliongacha bo'lgan kanareykalar. Mana tanlov o'zinglardan. Qaysi birini misol uchun xohlasanglar, ovurasizlar. Mana Qoraqamich bozoriga kelsanglar, mana shu okalar sotishyapti. Endi bu yoqqa o'tamiz mana. Boshlandi mana. Hozir bularni birinchi narxini aytib, keyin ko'rsatib chiqaman sizlarga. Jigarlar, mana mana shu narsani sizlar o'zinglar uchun bilib qo'yishinglar uchun aytib o'tyapman. Hop, esinglarda qolsin. 200 ming so'mdan, 200 ming so'mdan 1 million 400 minggacha bo'lgan kanareykalar mana mana shular. Mana boshladi u. Aralashdi bu yerda endi hozir nima desam bo'larkan, egalari gaplashyapti klientlar bilan. Shuning uchun bitta-bitta so'rab anaqa qila olmadim. Shuning uchun общий aytyapman, 200 mingdan 1 million 400 minggacha bo'lgan kanareykalar mana boshladi. Bunisi bor mana. Mana bunisi bor mana. Bu odam boshladi yana mana. Mana bunaqalari chiqqan mana bozorga. Sizlarga misol uchun qanaqasi yoqadi? O'shani ham kommentda yozib ketinglar. Mana. Mana yo'lda bor mana sabzi ranglar. O'zingiz uchun ko'ryapsizlar. Misol uchun yomon kanareyka yo'q-da, pulinglar o'zinglar bilan ketaveradi, masalan. Endi qimmat deyishingiz mumkin, sifatiga ham bog'liq-da bu narsani. Kanareykani ham sifati bor. Mana bunaqalari bor mana, mozaikalar. Mana bunaqasidan bor. Mana buni ham ko'ringlar, voy joningdan, joningdan turishini qaranglar buni. Tabiat go'zalligi-da bular. Bularni ko'rib maza qiladi odam bor. Mana pepillar bor mana chiqqan pepillar. Mana sherigi mana o'shani. Mana bu degan bitta pepil. Bo'ldi, mana bunaqa ranglari ham bor mana. Kamerani yaqinlashtirib ko'rsataman sizlarga mana. Sariq. Endi bu oddiy hol bo'lib qolganda, odamlarga, hammaga misol uchun oddiy hol bo'lib qolgan sarig'i ko'rish. Sariq, oq oddiy bo'lib ko'rinaveradi bizani ko'zimizga. Chunki o'rganib qolgan ko'zimizga oq sarig'iga. Mana oqi. Sayrabot nar ekan bu ham. Bu yerda shuni ham inobatga olinglar, hammasi nar bu yerda. Modeli ham bor, modellarni hozir ko'rsataman sizlarga. Bular narlar ko'rsatayotganlarim. Mana pepil bor, mana bunaqasi bor, avle sifati. Qaysi biri moda oldi bu yerda? Mamimi? Mana modeli, yaqinlar. Mana mana shular hammasi modeli mana. Tayyormi bular? Tayyor modeli ekan mana bular. Mana qaysi rang yoqadi sizlarga? Pepil bor, krasniy дерево bor mana. Bizani o'zimizning tilda ko'k deyiladi, atak yashili bor mana. Bular narmi bular? Qochib. Jo'jalar ham bor ekan mana. Yaqinda mana jo'jalarni ham ko'ringlar mana. 200 mingdan 300 minggacha bo'lgan kanareykalar mana, mana jo'jalar mana. Oq, sariq, endi bularga jigarlar, ko'z o'rganganda bularga oq sariqga. Unaqa ani nima ko'rganda voy deydigan emas-da. Mana mamini ko'ringlar sizlar mana. Mana mami, misol uchun ko'z o'rganmaganda bularni hali uncha-uncha odam ko'rmagan ham. Ko'ryapsizlarmi, chiroyliligini qaranglar. Svejiy, eng gilamisi svejiy kanareykalar bular. Bu mamla ham bor mana. Ularni ham ko'ringlar mana. O'sha gap 200 mingdan 1 million 400 minggacha bo'lgan qushlar. Mana 800 minglik kokil mana rossiyskiy deyaptilar buni ham. Ora-orada endi yovoylar ham borda yaqinlar. Yovoylar kam, hozir bilasizlar, o'sha sezon tugadi. Endi ana olib qo'yganlar misol uchun olib chiqib sotishi mumkin 800 ming deyishyapti. Lekin buzib tashlaydi deyishyapti sayrashni. Endi eshitib ko'rish kerak ekan. 400 mingga mana bu qapas. 450 ming. Mana bu 400 ming, mana bu 450 ming ekan. Uychalik chiroyli qilib ishlangan mana. Ketdi. Mana dars olamiz. Mana yoqda ham bor, kamerada hozir ko'rasizlar. Mana ham bitta ko'rib qo'yinglar. Rangi nima deyapti bularni rangi? Bularga mana ko'z o'rganmaganni ko'ryapsizlar, chiroyli rangi ham, vidi ham chiroyli-da. Ko'rgan odam bag'ri dili ochiladi, masalan. Hozir mana bir boshdan ko'rsataman yana, narxini aytaman sizlarga. Saru, ya'ni limon deyiladi o'zi. Kanarekachilarning tilida limon. Mana limon. Mana bunisidan bor mana. Buni ham ko'ringlar mana. Mana buni ko'ringlar mana. Mana bunisidan bor mana chiroyli badanini ko'ryapsizlarmi mana? Bu chiroyli rangi. Rangi zo'r-da buni. Mana buni ko'ringlar sizlar mana buni ham. Zo'r ekan mana rangi buni. Mana ham vashshe o'ziga yarasha boshlarini ko'ryapsizlarmi? Rangi har xil tovlanar ekan. Yana mana bundan bor. Mana bunisi shu o'zimizni limon. Bundan bor mana. Mana bunaqa aylama patligi bor. Zotini yoki buni? Kurchavi. Kurchavi, kurchavi. Kurchavi deyilar ekan mana bu. Kurchavi. Mana bunaqasi ham bor mana. Bular ham misol uchun mana yangi ranglarda, yangi ranglar manimcha bular. Arlikillar mana. Ko'pchilikda yo'q-da mana, chunki o'zini kanareykani, yovoyni, hamma misol uchun qushlarni misol uchun obzor qiladigan bo'lsam, ko'pchilikni uyida ko'rmaganman bunaqa rangni. Hali unaqa ja tarqalib ketmagan-da bu ranglar. Nima deysiz? Mana ko'ryapsizlar, mana mashi, mana mamila, mana общий planni ko'rsataman sizlarga mana. Mana mashi hammasini hozir ko'rsatdim sizlarga, ko'rganinglar 700 mingdan 250 minggacha bo'lgan qushlar. 250 mingdan 700 minggacha bo'lgan qushlar mana mashilar. Kanareykalar. Lekin mamila, mana mamila hali unaqa ja tarqalib ketgan rangli kanareykalar emasdi. Ko'pchilikning uyida yo'q bunaqa kanareyka, ko'pchiligida. Yangi ranglar bular. O'zinglarni izohinglarni qoldirasizlar. Yoqqan bo'lsa, like bosib qo'yasizlar, yaqin jigarlar. Mana buni nechi pulda olsa aka mana buni? 700 ming qilib berar ekanlar mana. Mashina lekin olsanglar pulinglar o'zinglar bilan ketadi. Rahmat alohida aytasizlar mana. Rangi ham o'zi chiroyli ekanda, jigarli. Haqiqatan zo'r ekan. Endi sizlarga bunaqa yoqadimi? Hozir yana bitta ko'rsataman. Endi ular qimmatroq sal. Hozir mana hozir ko'rsataman. Buni yaxshilab ko'rib oldinglar. Endi sizlarga hozir ko'rsataman. Mana mamilarni ko'ringlar yaqinda. Bular nima deyapti bular? Bu kanarekalar nima deyapti? Mani oling qilyaptimi? Tabiat go'zalida, qaranglar, yaqinlar. O'zinglar ham bitta izohinglarni qoldiringlar. Boqsanglar mana mashindan boqinglar mana. Duqchubiylari bor mana. Bunda qizg'ishlar mana. Mana ko'ringlar, boshqacha ekan, tumshug'ini atrofi sariq, bu yog'i qizil. Chublari ham bir allam balo ekan lekin. Sarig'ini ham qaranglar. Boshqacha rang chiqqan ekan. Duxchuglarni bitta ko'rsataman sizlarga. Bular jigarli xanasi 60 dollardan ekan, donasi. Donasi 60 dollardan. 60 dollardan deyishyapti. Olinglar, modasini olinglar, olinglar, narxini olinglar. Bu sizlarni tanlovinglar. Endi mana bu yerda mana bunaqasi ham bor mana. 400-450 mingdan deyishyapti mana. Yo'q kishin mana. Yo'q kishin mana. Mana sharasi yopilib ketgan. Yo'q kishin bor mana ichida. 400 mingdan 400-450 ming deyishyapti. Mana bular ham endi shu 60 dollarliklar. Mana bunisi bor mana. Buni ham ko'ringlar mana. Mana bunisi bor. Mana bunaqasi bor mana. Har xil. Yaqinda mana hozir ko'rsatadiganlarim sizlarga 250 mingdan 250 mingdan 1 milliongacha bo'lgan kanareykalar. 250 mingdan 1 milliongacha. Boshladi mana obzorini, qushlarni. Mana men o'sha aytganimda mana o'zingizlar ko'ryapsizlar mana oq, sariq. Bular oddiy bo'lib qolganda, oddiy hol. Hammaning uyida bor masalan. Mana mamnaqa. Keyin hop. Mana mamnaqa. Yana bormi? Mana mama ranglardan mana. Mama ranglardan yo'q. Ko'pchilikning uyida yo'q. Yana misol uchun hop. Mana rangdan ko'rmaganman men masalan. Mana ranglari bor mana. Bular kam kamdan kam bo'ladi-da. Boshladi mana. Bu manisi bor mana. Yana eslatib o'taman, 250 mingdan 1 milliongacha bo'lgan qushlar mana, kanareykalar. Bular ham mana masalan ko'pchilikning uyida yo'q-da bu ranglar. Men endi misol uchun ko'p tanishlarim kanareyka boqadigan bo'lsa, ko'pchiligini uyida mana shunaqa sariq, oq mana shunaqa. Ko'pida. Mana mana. Bu yog'ini ham ko'ringlar. Mana mama ham o'ziga yarashadi. Chorniy mozaika. Mana bunisi bor mana, tepal. Bunisi bor. Sariq, limon, limon. Mana bu boshqacha rang mana. Bundan bor mana. Mana bunisi limon, pepel. Mana bu yerda yana bor mana. Sabzi rang mana. Limon. Har xili bor, yaqinlar. Ishoninglar, misol uchun qanaqasi qiziqtirsa, har qanaqasi bor ekan. Mana ko'rayotganinglarda. Kanareykani turli xillari bor. Mana bitta ham bor mana. Sizlarga bitta savol kelib qoldi hozir. Mana shu oq mozaikanimi, yo'q qizil mozaikanimi? Qaysi birini olgan bo'lardinglar mana? Qaysi biri sizlar uchun ma'qulroq kelyapti? Mana bunisimi? Yo'q, mana oqimi? Yo'q, mana sarig'imi mana? To'q sariq ekan bu. Qizg'ish sabzi rangsi ham bo'ladi. Endi bulbul ham chiqibdi mana. Bulbul bor. Maminisi bor mana. Bulbul 500 ming, maminisi 350 ming ekan. Sayravot. Norch. Sayravot vish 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 qilib. Chichvirtsili bor ekan mana. Bularni ko'ringlar, mamilarni ko'ringlar mana. 120 ming so'mdan tanlab olishga deyishyapti yaqinlar. 120 ming so'mdan. Olinglar mana, farqi yo'q, bir xil hammasi. Mana kattaroq planni ko'ringlar mana. Tanlov o'zinglarda, olinglar bular, olinglar bular. Qora shaqshaqqa bolalari ham bor mana. Hozir bu mana qaranglar. Jo'jasi mana mana взрослыйsi mana. Bu ham mana mana ham bor mana. Hozir bu взрослыйsi nechi pul? Jo'jasi nechi pul? Hozir aytaman hozir sizlarga. 400 ming so'm jo'jasi, взрослыйsi 800 ming so'm ekan mana. 400 ga 800. Jo'jasini olib boqqaninglar ma'qulmi sizlarga? Yoki-da mana bunaqa взрослыйni olib eshitganinglar ma'qulmi? O'zinglarning izohinglarni qoldirasizlar, jigarlar. Qo'ldan kelgancha qo'llab-quvvatlab, jigarlar, joninglar sog' bo'lsin, o'zinglarni ehtiyot qilinglar. Mana qo'limdan kelganicha kanareykalarni olib berdim. Hop, bizani kuzatishda davom etasizlar yaqinlar. Bizani kuzatayotganingiz uchun kattakon rahmat etib qolamiz. Ketayotgan vaqtingizga rozi bo'lasizlar yaqin jigarlar. Like bosib, yaqinlarga jo'natib qo'yish esdan chiqmasin yaqinlar. Hammaga rahmat. Kuninglar xayrli o'tsin. Joninglar sog' bo'lsin, o'zinglarni ehtiyot qiling. Bugun 19:00 da bo'lib o'tadigan primoy efirimizga taklif qilib qolamiz yaqinlar. Hammaga rahmat.